er bolalarni xudojo'ylikda tarbiyalashda mushkul mehnatga arziydigan uy tutishda susaymaydigan harakatlarga teng narsadek munosabatda bo'lishi kerak deydilar muallif qayta qayta bu kimdir uhox rafika, uhox ona, bulsin, u xoh rafiqa u xoh ona xoh beka bo'lsin u shu tarzda doimo berishga tayyor turishi kerakligini takrorlaydi onaning vazifasi ana shunday yana bir maslahat sahiylik bilan bering yangi ahdda keltirilgan ekish va yig'ib olish haqidagi ikki fikrga e'tibor qiling shuni unutmangki qizg'anib ekkan qizg'anib o'rib oladi mo'l ekkan esa mo'l o'rib oladi va inson nima eksa shuni o'radi ekish va yig'im terimning bu qonunlarini o'rganib men shuni tushundim men har kuni bolalarimning yuragiga nimani eksam sabr toqat yoki chidamsizlik ishonch yoki ishonchsizlik rahmdillik yoki xudbinlik urug'ini kelajakda shuni o'raman keyingi maslahat bu qilgan mehnatingiz evaziga hech narsa kutmasdan berishdir shuningdek ekish va yig'im terim qonunlarini o'rganib shuni unutmaslik kerakki onalar yashirin xudbinlik maqsadlari bilan bermasliklari kerak biz bolalarimizga xizmat qilamiz chunki rabbiy shunday deb amr qilgan xuddi biz erlarimizga xizmat qilganimizdek bolalarimizga ham hech narsa kutmasdan xizmat qilishimiz zarur biz onalik sevgisini uning evaziga maqtov minnatdorchilik tashakkur yaxshi xulqqa erishish olish uchun bermasligimiz lozim xudo onadan buni kutayotgani uchun biz o'z sevgimizni beramiz xolos o'z bolalarini sevish haqidagi xudo amri hech qanday shartlar istisnolar izohlar bilan hamroh bo'lmaydi keyingi xususiyat bu quvonchli yurak haqida uyingizdagi hayot oilaning har bir a'zosi uchun bayram bo'lishi kerak bu bayramni chinakam bayramga aylantirish uchun men hazil mutoyibamni ishga soldim men tez tez jilmayishni va kulishni o'rgandim masalan kutubxonadan topishmoqli sodda kitoblarni oldim ularni qiziqarli qilib bolalarga o'qib berdim va eng asosiysi men yaxshi ko'raman so'zlarini tez tez ayta boshladim men bu so'zlarni har gal hayotimizdagi yaxshi va yoqimli narsaga e'tibor qarayotganda aytar edim men shanbani yakshanbani chorshanbani bizning oilaviy ibodat soatlarini siz bilan ibodat qilishni siz uchun ibodat qilishni siz bilan sayr qilishni birga musiqa eshitishni do'stlarimizni uyga taklif qilishni birga ovqatlanishni yaxshi ko'raman deya boshladim men bularning hammasini yaxshi ko'raman ayniqsa sizni yaxshi ko'raman men hozirgacha qizlarim kortne va ketrini ko'rgan vaqtimda ularga xayrli tun tilaganimda yoki telefonda gaplashganimda o'z sevgim haqida gapiraman bundan tashqari agar siz oilangizni baxtli qilishni istasangiz eng avvalo butun oilangiz bilan ovqatlanadigan vaqtingizni quvonchli qiling mana oilaviy tushliklar va kechki ovqatlar shodlik bag'ishlamaydigan qiz o'z dugonasiga nimalarni yozibdi dugonam ebbi axir tushlik dasturxoni noroziliklar va turli muammolarni hal qilish joyimi men o'n ikki yoshdaman har bir tushlik yoqimsiz suhbatlar bilan buzilishi jonimga tegdi ota onalar gaplashib olishlari kerakligini men tushunaman ammo nega tushlik vaqtida biz ulardan faqat bir narsani so'raymiz ovqat paytida biron yoqimli narsa haqida gapirsalar sening juda to'yib ketgan dugonang ebbi bu qizga oqilona maslahat berib xat yozadi to'yib ketgan aziz dugonam men ota onangga dasturxon boshi bu janjal maydonchasi emasligini eslatishni xohlardim biz qayta tirilgan rabbiyning undan uch marta tongan butrus bilan suhbati haqida hikoya qiluvchi parchadan o'zimiz uchun xulosa chiqarishimiz mumkin tushlikkacha yoki tushlik paytida butrusga to'g'ridan to'g'ri buning ustiga uni hijolat qiluvchi savol berish o'rniga iso ular nonushta qilib bo'lishlarini kutdi u shogirdlarning ishtahasini buzmadi ular yoqimli do'stona muhitda ovqatlanishlariga imkon berdi siz ham uyingizda xuddi shunday yo'l tutasizmi sizning yuragingiz holati qanday biz sevguvchi ona yuragining o'nta xususiyatidan beshtasi bilan tanishdik umid qilamanki xudo siz bilan bolalaringizning o'zaro munosabatlari qanday bo'lishi kerakligini siz ularni o'z sevgingiz bilan qanday taqdirlashingiz lozimligini xohlashini tushundingiz biz masihiy onalar sifatida bolalarimiz uchun ibodat qilamiz ularga o'z muhabbatimizni beramiz ular bilan o'ynaymiz endi esa ibodat qiling yuragingizni bolalaringizga nisbatan yanada kuchliroq sevgi sizni ular uchun ibodat qilishga va ularga g'amxo'rlik qilishga ularni o'qitishga va tarbiyalashga ular bilan quvonishga va birga o'ynashga undaydigan sevgi bilan to'ldirishini xudodan so'rang yigirma birinchi bob onalik sevgisi bilan to'lgan yurak agar biz xudo amirlarini bajarish uchun muhtoj bo'lgan hamma narsani u bizga o'z qudrati va marhamati bilan hadya qilganini unutsak onalar uchun xudo belgilagan vazifalar amalga oshmaydigan bo'lib tuyulishi mumkin u bizga marhamat qilib bergan bolalar haqida g'amxo'rlik qilish va ularni xudo uchun o'stirish qanday baxt mana sevuvchi ona yuragining yana bir nechta xususiyatlari oltinchi xususiyat bu bayram yaratadigan yurak haqida men xudo kalomidan topgan yana bir qoida bu ikkinchi faoliyat qoidasidir rabbimiz shunday deydi kim seni bir chaqirim yo'l yurishga majbur qilsa u bilan ikki chaqirim yur ana shu qoidani ko'rib chiqaylik biz ona bo'lishimiz kerak biz o'z majburiyatlarimizni bajarishimiz kerak bu birinchi faoliyat shunday qilib nega yana bir sohaga o'tib qandaydir o'ziga xos ish qilib bo'lmas ekan nega biz oddiy ish kunlarini bayramga aylantira olmaymiz misol uchun kechki ovqatni olaylik biz kechki ovqatni tayyorlashimiz kerak nega uni o'ziga xos ravishda qilsak bo'lmaydi oddiygina qilib shamlar yoqing bog'dan gullar uzib keling dasturxonni va salfetkalarni almashtiring boshqacha tarelkalar qo'ying mening qizlarimga arzon narxda sotiladigan mollar do'konidan sotib olingan gulli chetlari zarxal sopol idishlar juda yoqardi dugonam judi qirg'og'ida faqat sen uchun degan yozuvi bor qizil tarelka sotib oldi har safar tushlikka yig'ilishganda u oila a'zolaridan kimningdir kayfiyati yomonligini payqab qolsa yoki kimdir qiyin ahvolda ekanligini ko'rsa o'zining maxsus qizil tarelkasini oladi va o'sha odamning oldiga qo'yadi siz oilangizni qandaydir alohida bir joyda ovqatlantirishingiz mumkin masalan hovlida bog'da o'tirish tashkil qiling yoki dasturxonni boshqa xonada yerga bezang nafaqat qayerda tamaddi qilishdagina emas balki qachon va nima yeyishda ham topqinroq bo'ling tushlikni oxiridan oldinga qarab tashkil qilish ya'ni shirinlikdan boshlash mumkin yoki bo'lmasa tayyorlangan har bir taomni raqamlash mumkin keyin esa oila a'zolarining har biriga bittadan raqam tortishni taklif qilish kerak taomlarni o'sha tanlab olingan raqamlar tartibida dasturxonga tortish mumkin yoki tushlikni xazina izlash o'yiniga aylantirish mumkin strelkalar uyda yoki hovlining qayerigadir yashiringan har bir taomning joyini ko'rsatib turadi siz uncha ko'p kuch sarflamasdan ikkinchi sohadan o'tishingiz mumkin nima uchun siz yakshanbani haftaning eng ajoyib kuniga aylantira olmaysiz rud grem yakshanbani eng zo'r kunga aylantirardi shu kuni ular doimo qandaydir oilaviy tadbirlar uyushtirishardi yoki bolalarni juda xursand qilib tushdan so'ng shahardan tashqariga chiqib ketishardi bu rabbiy kuni quvonch va shukronalar kuni bo'lardi ikkinchi sohadan o'tishingiz va yakshanba kunini bayramga aylantirishingiz uchun barcha zarur narsalarni qiling nihoyat agar oilangizdan kimdir betof bo'lib qolsa maxsus patnis oling uning ustiga ovqatni o'zgacha likopchalarda qo'ying patnisni gullar va shamlar bilan bezang kasalning kravati yoniga qo'ng'iroqcha qo'yishni unutmang chunki bemorga biror narsa kerak bo'lib qolgudek bo'lsa u qo'ng'iroqchani jiringlatsin sizning kundalik hayotingizning yerdagi tashvishlariga birinchi soha sizga chiroyli bayram yaratishga esa ikkinchi soha ajoyib imkoniyat yaratadi keyingi xususiyat bu o'z oilasini afzal ko'radigan yurak haqida havoriy pavlus titusga maktubida erimizni va bolalarimizni o'zimiz muloqot qiladigan boshqa barcha odamlardan ustun qo'yishimiz kerakligini bizga o'rgatadi mana nima sababdan men onalik yuragim o'zi uchun ko'rsatma qilib olgan tamoyilni ishlab chiqdim o'z oila a'zolarimizga bermagan narsani boshqalarga ham bermaslik bu tamoyil qanday paydo bo'lganini sizga aytib beray bir kuni kechqurun kichkintoylarimni tezroq mashinaga o'tiringlar deb shoshirdim biz yaqinda chaqaloqli bo'lgan bir ayolga ovqat olib borishimiz kerak edi yordamga muhtoj ammo o'zim tanimaydigan bu ayolga men kun bo'yi ovqat tayyorladim son go'shtini pishirdim chiroyli idishchalarga turlicha salat tayyorladim yangi turli sabzavotlarni bug'day dimladim eng so'ngida o'zim yaxshi ko'radigan shirinligimni tayyorladim biz uydan chiqayotganimizda qizlarim ketrin va kortney bu yeguliklar kimga atalganini so'rashdi men chiroyli bezatilgan patnisni qizlarimning burunlari tagida olib bordim va paytdan foydalanib ularda masihiycha saxiylikni tarbiyalamoqchi bo'ldim men ularga shunday deb javob qildim bir ayolning ko'zi yoridi u tug'ruqxonadan yaqinda chiqdi shuning uchun biz unga ovqat olib boryapmiz hammasi juda yaxshi edi ammo qizlarimdan biri shunday savol berib qoldi biz bugun tushlikda nima ovqat yeymiz men unga bugun tushlikda o'zimiz pishloq va sosiska bilan makaron yeyishimizni aytgan zahotimoq noto'g'ri ish qilganimni sezib vijdon azobi meni qiynayotganini payqadim men boshqa birovni hozir aynan o'sha ayolni o'z oilamdan ustun qo'ydim o'zim tanimagan odam uchun ovqat tayyorlab men ko'p ortiqcha sohalardan o'tdim o'z bolalarim uchun esa tez tayyor bo'ladigan yengil yelpa ovqatni pishirdim qisqasi men o'zimning eng yaqin odamlarimga bermagan narsani begonaga berdim o'sha kundan boshlab men homiylik maqsadida o'zgalarga nima tayyorlaydigan bo'lsam o'zimga dunyoda eng aziz bo'lgan oila a'zolarim uchun ham shuni pishira boshladim agar bir likopda salat tayyorlash kerak bo'lsa men o'zimnikilarni ham nazarda tutib ikki likop salat tayyorlaydigan bo'ldim agar biron uchrashuv uchun shirinlik tayyorlasam o'z yaqinlarim uchun albatta ikki yoki uch bo'lak qoldirar edim ushbu tamoyil eng avvalo o'z yaqinlarimga bermaganni boshqalarga ham bermaslik nafaqat ovqatga taalluqlidir masalan biz telefonda turli odamlar bilan gaplashamiz ammo o'z farzandlarimiz bilan xotir gaplashishga o'zimizda vaqt topa olmaymiz biz boshqalarni diqqat bilan tinglaymiz ammo bolalarimizning gaplariga quloq tutmaymiz biz vaqtimizni boshqa odamlar bilan o'tkazamiz ammo bolalarimizga vaqt sarflamaymiz biz boshqa odamlarga jilmayib boqamiz va xursand bo'lamiz ammo o'z yaqinlarimizga doim ham jilmayavermaymiz kunlarning birida bir ayol shunday degan ekan siz do'stlaringizga gapiradigan gap ohangi bilan oilangizga gapiradigan gap ohangining farqini hech sezganmisiz bu juda oson eng yaxshisini begona odamlarga berasiz qoldiqlarni esa o'z oilangizga tashlaysiz so'ngra u gapini davom ettirdi bir ayol sakkiz farzandning onasi bir kuni uyga kirib bolalarning janjallashayotganini ko'rib qolibdi ona bolalariga yumshoqlik bilan nasihat qila boshlabdi bolalarim axir muqaddas kitob bir biringiz bilan inoq rahmdil bo'lishni bizga buyurganini bilasizmi uning to'qqiz yoshli to'ng'ich o'g'li atrofga ko'z tashlab shunday deb xitob qildi ammo oyijon bu yerda begonalar yo'qku aziz ayollar shu yerda biz keyingi xususiyat e'tiborli yurak haqida gapirib o'tishimiz kerak men isoning hech kim ikki xo'jayinga xizmat qilolmaydi degan so'zlarni o'qiganimda menda boshqa bir tamoyil paydo bo'ldi kuchingiz va diqqatingiz parchalanib ketishidan ehtiyot bo'ling bunday deganimda men bir vaqtning o'zida diqqat e'tiborni ham o'z bolalariga ham boshqalarga qaratishni nazarda tutyapman mana bunga bir misol bir kuni men o'smir qizi bilan munosabatlari keskinlashib qolgan bir onaga telefon orqali maslahat berayotgan edim chamasi yigirma daqiqacha gaplashganimizdan so'ng ayol kimgadir o salom azizam degan gaplarni telefon orqali to'satdan eshitib qoldim bu kim degan savolimga ona xotirjamlik bilan shunday deb javob berdi ha qizim xalos soat minlari uch yarimni ko'rsatib turar edi ha bu uning qizi xalos degani ertalab soat yetti yarimda uydan chiqib ketgan ona uni sakkiz soatdan ortiq ko'rmadi endi esa ona bor yo'g'i o salom azizam dedi xolos mana kuch va diqqat e'tiborning parchalanib ketishiga yorqin misol ona ayni qizi uyga keladigan vaqtda men bilan telefonda uzundan uzoq gaplashdi ona qizining uyga hozir kelib qolishini bila turib o'z e'tiborini va kuchini menga sarflayotgan edi bu ayol o'z xulqi bilan u uchun qizidan ko'ra muhimroq men ekanligimni bildirdi endi esa dugonam beverli va boshqa bir ayol haqidagi hikoyani so'zlab beray u ayol masihiy xotin va ona sifatida odamning juda havasini keltiradi biz dugonam beverli bilan oldindan belgilangan uchrashuvga kelganimizda u bizni juda mazali tushlik bilan mehmon qildi oshxonada o'tirib biz ichki hovlida turgan stolni ko'rib turardik stol ustiga zig'ir tolasidan to'qilgan dasturxon yozilgan dasturxon ustiga oxorlangan sochiqlar ikkita kumushli qoshiq yangi uzilgan gullar solingan guldon ikkita tarelka va muzli suv uchun ikkita bellur stakan qo'yilgandi bu chiroyli stol maktabdan keladigan o'smir qizi sharafiga bezatilgan edi bu oqila va dilbar ayolning muzlatgichida shirinliklar solingan yana ikkita katta bellur idishlar turardi ana shunga o'xshash tayyorgarlikni har kuni qilar ekan hayotda nima eng muhim ekanligini yaxshi bilib olgan bu dono ayol soat ikki yarimlarda bizni kuzatib qo'yishga harakat qila boshladi chunki u o'zi uchun bizdan azizroq bo'lgan insonni kutardi ayol xushmuomolik bilan shunday dedi afsuski biz endi suhbatimizni tugatishimiz kerak o'n besh daqiqadan keyin qizim maktabdan kelib qoladi bu vaqtni esa biz u bilan birga o'tkazamiz ona bu qimmatli vaqtning bir daqiqasini ham yo'qotishni xohlamas edi u bizga vaqt ajratdi mening va dugonam beverlining hayotini tubdan o'zgartirgan juda mazmunli vaqt garchan bizning bekamiz hayotda nima eng muhim ekanligini tushunib olgani uchun u nimalarga e'tiborini qaratishni bilardi biz unikidan ketganimizdan so'ng men zo'rg'a uyga kirishga stol ustiga dasturxonni yozishga va begona mashinada uyga qaytgan qizlarim ketrin va kortnining oldiga tarelka qo'yishga ulgurdim keyingi xususiyat bu doimo yonma yon turadigan yon, yurak haqida uyda bizning borligimiz juda muhim bolalarimiz maktabdan qaytganlarida kechqurunlari tunlari dam olish kunlarida va ta'tilda har qancha pul bizning o'rnimizni bosa olmaydi dugonalar bilan o'tkazilgan har qanday bazmlar butun oila bilan qilinadigan kechki ovqatga bolalarni uxlatayotganda ularning ko'rpalarini tuzatganda ularga kitob o'qib berayotganda birga ibodat qilayotganda va ularga xayrli tun tilab ularni o'payotgandagi lazzat bilan tenglasha olmaydi hech narsa oila quvonchlari bilan tenglasha olmaydi meni ibodatda qatnashishga taklif qilishganda qizlarimdan sizlar bu haqda qanday fikrdasizlar deb so'radim ular mening yuragimda birinchi o'rinda ekanliklariga va men uchun ular har qanday odamdan va mashg'ulotdan azizroq ekanliklariga ularni ishontirishni xohlardim keyin erim va qizlarimning noroziliklarini olib ibodat qilish to'g'risidagi taklifga rozi bo'ldim men uyimda hamma narsa yaxshi ekanligini bilardim meni oilam to'la qo'llab quvvatlardi ular meni ibodatda qatnashishimni xohlashardi uyda qolib men uchun ibodat qilishardi yigirma besh yillik onalik amaliyotimda faqat bir marta bitta qizim menga shunday dedi men sizning uydan ketishingizni xohlamayman shu so'zlarning o'zi mening uyda kerakligimni tushunishim uchun yetarli edi keyingi xususiyat bu xotirjam yurak haqida erlarimizni muhokama qilmaslikka qanday o'rganganimiz esingizdami bu qoidani bolalarimizga ham qo'llash mumkin sulaymon payg'ambarning hikmatlar kitobi o'ttiz birinchi bobida farosatli ayol haqida so'z boradi u ayol bizga xotirjamlik to'g'risida saboq beradi donolik bilan so'zlang mehr bilan nasihat qiling sevuvchi onaning og'zidan chiqayotgan bu so'zlar oqilona va rahimdil so'zlardir bunday xususiyatga ega ayol esa aslo o'z bolalari haqida yomon gap aytmaydi oxir oqibatda sevgi muhabbat hamma gunohlarni berkitadi yuragi xotirjam sevguvchi ona hech qachon o'z bolalari haqida tanqidiy gaplarni aytmaydi farzandlari haqida umuman ham qisman ham yomon so'z gapirmaydi bir dugonam yoshroq onalarni ogohlantirayotganda o'zining uyida ahvol qanaqa ekanligini juda yaxshi tushuntirib bera oladi shoshmay turing bu o'smirlar qancha dahshat ekanligini siz keyinroq bilasiz o'sha dugonamga to'la qarshi bo'lgan dugonam betti uchun men xudodan minnatdorman chunki dugonam betdi hech qachon ulg'ayib kelayotgan bolalar haqida yaxshi gap aytish imkoniyatini qo'ldan bermaydi odatda u mendan hozir qizlaring necha yoshda deb so'rardi men esa ular to'qqiz va o'n yoshda deb javob berganimda u shunday deb xitob qiladi o mening o'g'illarim to'qqiz va o'n yosh paytlarini eslayman naqadar ajoyib yosh oradan yillar o'tdi men endi qizlarim o'n uch va o'n to'rt yoshda deb javob berardim shunda dugonam betti yana xitob qilardi o mening o'g'illarim o'n uch va o'n to'rt yosh paytlarini eslayman naqadar ajoyib yosh ketrin va kortni necha yoshda ekanliklari muhim emas har qanday yoshni betti ajoyib deb hisoblardi uning ham odatdagi qiyinchiliklarga duch kelganiga ishonchim komil ammo uning yuragi o'z o'g'illariga nisbatan muhabbatga to'la edi uning uyi ham quvonchga to'la chunki uning yuragi xudo belgilagan vazifani qabul qildi uning tili esa qiyinchiliklar haqida oqilona ravishda indamasdi bolalarni tarbiyalashda duch keladigan muammolarni xudo yo'li bilan hal qilishga misol muqaddas kolomning titusga maktubida yozilgandir shunday qilib men sizga yordam bera oladigan va ruhingizni ko'taradigan dugonam bettiga o'xshagan kampirlar bilan muloqotda bo'lishni maslahat beraman ana shunday oqila ayolga va xudoga o'z qiyinchiliklaringiz haqida aytib bering ayoldan va rabbiydan siz qanday qilib o'z onalik majburiyatlaringizni bajara olishingizni va o'z bolalarini mehr bilan sevguvchi yurakli onaning marhamatlangan huquqlaridan qanday foydalanishni so'rang aziz ayollar sizning yuragingiz holati qanday biz muqaddas yozuv sahifalariga sayohat qildik xudoga manzur ayol bo'lish nima ekanligini bildik biz o'zimizni bolalarimiz uchun ibodat qilishga bag'ishlashimiz kerak ularni xudo yo'llariga yo'naltirish qanday mushkul vazifa o'z uyingizda sevgi shodlik va quvonch muhitini yaratishingiz naqadar yoqimli sizning yuragingiz onalik mehriga to'lami siz bolalaringizni e'zozlaysizmi ular buni sezadilarmi siz o'z bolalaringizdan quvonasizmi ular bilan birga vaqt o'tkazishni yaxshi ko'rasizmi xudo ko'nglidagidek ayol bo'lish uchun ibodat qilish kerak aynan u bizning yuragimizni shod sahiy qurbonlik beradigan baxtli va xotirjam qila oladi faqat u bizga eng muhim narsaga e'tibor qaratish va ana shu eng muhim narsalarga muvofiq yashash qobiliyatini bera oladi u bizga ortiqcha sohalardan o'tish uchun kuch va xudo xohlaganidek onalar bo'lishimiz uchun barcha zarur narsalarni bera oladi bizning vazifamiz oson emas ammo uni bizga kuch quvvat ato qiluvchi masih bilan amalga oshira olamiz yigirma ikkinchi bob uyda yaxshi muhitni yaratadigan yurak bir kuni kechqurun kravatda yotib men bir kitobni o'qiyotgan edim endigina kitobni yopib chiroqni o'chiraman deb turgan edim kitobdagi bir uyning ajoyib tasviriga ke duch keldim ehtimol u sizning ko'zingizni ochar xuddi mening yuragimga ta'sir ko'rsatgandek sizning yuragingizga ham ta'sir qilar kitobdagi ushbu parchani o'qib beraman bahorda men uchun va o'ylaymanki bu uyda yashovchilar uchun ham osmonning kichkinagina orolchasi bo'lgan uyni ko'rish menga nasib qildi undagi hamma narsalar mo'jizaviy edi bu uyda ajoyib go'zallik tuyg'usi paydo bo'lardi unda hukmron bo'lgan muhit beixtiyor sizni xudo haqida o'ylashga majbur qilardi xona yorug' oppoq toza va shinam edi uning bir nechta derazasi bor edi tuvaklardagi va guldonlardagi rang barang gullar uy muhitiga yanada go'zallik qo'shib chiroy qo'shib turardi kitob polkalarida qator qator kitoblar saf tortib turardi ushbu kitoblar chinakam ilhom baxsh etuvchi va ta'lim beruvchi kitoblardir yaxshi kitoblar esa yaxshi do'stlardir bu go'zal qadamjoning yog'dusi va buyoqlari orasida uchta sayroqi qushlar qafasi turardi ushbu sayroqi qushlar uy egalariga bo'lgan minnatdorchiliklarini shunday baland ovozda ifodalashar edilarki xuddi hoziroq ularning jajji tomoqlari yirtilib ketadigandek tuyulardi tabiat musiqasi tabiat go'zalligi tabiat dunyosi menga bu uy xuddi osmondan yerga tushgan ajoyib vodiy jannatdek bo'lib tuyuldi bu tasvirning go'zalligidan tashqari meni bir fikr hayron qoldirdi mening uyim osmonning kichkina orolchasi aziz oilam va muqaddas qadam joyiga kiradigan hamma uchun o'ziga xos jannat bo'lishi mumkinmi mü? o'sha kecha men o'z uyimni tushimda ko'rdim bu uyda xudo haqida o'ylamaslik mumkin emas edi ertalab soatning jiringlagan qo'ng'irog'i meni haqiqatga qaytarganda tushim nihoyasiga yetganini tushundim men tushimni haqiqatga aylantirishni istasam harakat qilishim kerakligini angladim ammo qanday qilib bu savol tinimsiz ravishda miyamda aylanardi yana menga xudoning kalomi yordamga keldi men undan javob topdim sulaymon payg'ambarning hikmatlar o'n to'rtinchi bobida biz quyidagilarni o'qiymiz dono xotin o'z oilasini mustahkamlaydi o'z oilamni mustahkamlash uchun qo'llanmalarga muhtoj bo'lganligim sababli men bu oyatni qismlarga bo'ldim va uning ijobiy qismini mustahkamlashni o'rgana boshladim bu yerda qo'llangan ibroniycha so'zning birinchi ma'nosi tiklash demakdir ammo ushbu oyat faqatgina uyni bino sifatida tiklash va qurish haqida emas balki shuningdek oila mustahkamlanishi haqida ham edi uy faqat yashash joyi emas balki unda yashovchi insonlarning hayotidir ham bir ilohiyatchi bu oyatni shunday sharhlaydi ibroniy tilida garchan bino va uy tushunchalari bir so'z orqali ifodalansa ham u ikkinchi ma'nosida ko'proq qo'llaniladi bino doim ham uy bo'lavermaydi bu oyat esa binoning qurilishi g'isht terish va duradgorlik ishlari to'g'risida emas balki uyning tuzilishi haqida oilaning hayoti bu oila baxtli yashashi uchun shinam va qulay sharoitni yaratish uchun qilinadigan kundalik ishlarni nazarda tutadi bu uydagi hayotning sifati uchun kim javob beradi albatta ayol aynan ayol uydagi kayfiyat va muhitni yaratadi haqiqatda esa oqila ayol o'z uyida butun vujudi bilan maqsad sari intilib yaxshi muhit yaratishi haqida shu hikmat gapiradi bu ishlar o'z o'zidan amalga oshishiga ayol ishonmaydi va bunga umid ham qilmaydi shinam oilaviy muhitini yaratishni uyda termostat yordamida kerakli haroratni o'rnatishga qiyoslash mumkin uyingizda eng yaxshi harorat qanday bo'lishi kerakligini o'zingiz hal qilasiz shunga mos holda regulyatorni qo'yasiz keyin esa termostatni qo'yasiz u uyingizda siz istagan haroratni ushlab turadi agar juda issiq bo'lsa termostat avtomatik ravishda haroratni tushiradi xonani salqinroq qiladi agar havo sovib ketgudek bo'lsa termostat signalni qabul qiladi va uyni isita boshlaydi shunday qilib men o'z uyimda ana shunday termostat ekanligimni tushundim men uyimdagi muhit iliq quvonchli mehr muhabbatga to'la ezgu va yaratuvchi bo'lishini xohlayman shuning uchun har kuni ertalab men xudo kalomiga murojaat qilaman va mening yuragimda ham uning yuragidagi haroratga mos haroratni belgilash imkoniyatini xudodan so'rab ibodat qilaman keyin men uyimda qulay muhitni saqlab qolishga harakat qilaman agar vaziyat keskinlashsa men uni yumshoq va yarashtiruvchi so'zlar bilan tinchlantirishga harakat qilaman xuddi shu singari agar oila a'zolari orasida begonalashish boshlansa men ularga yurakni shod etuvchi shirin so'zlarni aytaman men kimning yuragida shodlik bo'lsa doimo bayramligini va kimning yuragi shod bo'lsa chehrasi ochiq bo'lishini doimo esdan chiqarmayman bu oson emas lekin mening ko'p sonli ibodatlarimga javoban xudovand menga uyimda sog'lom muhit yaratishim uchun kuch donishmandlik va kerakli so'zlarni beradi siz ham agar o'z uyingizda shunday muhit yaratishni boshlasangiz u sizga ham yordam beradi uy oilaviy hayotning markazi sifatida sizning oila a'zolaringiz uchun siz o'ylaganingizdan ko'ra ko'proq ahamiyatga ega erim menga buning shunday ekanligini ochiq tushuntirib bergan vaqtni eslayman erim qattiq charchagan kunlarning biri edi o'shanda jim seminariya talabasi edi u o'z vaqtida mashg'ulotlarga va bitiruvchi vazini aytib ulgurishi uchun ertalab soat beshda mashina to'xtash joyiga chiqib ketgan edi u los anjeles markazidan o'tib ibodatxonaga gə qaytib kelgandan so'ng jim bir ayolning iltimosiga ko'ra uning eri dafni marosimini va ibodat xizmatini o'tkazgan chunki o'sha kuni jim navbatchi qavm qavmboshi edi jimning ish kuni kechqurun jamoatda o'tkazilgan yig'in bilan tugadi turmush o'rtog'imni kutib eshik tepasidagi chiroqni yoqdim va oshxona oynasidan qarab turdim mana nihoyat u eshik oldida paydo bo'ldi eshik ochildi lekin jim uyga shaxtam qadam tashlab kirmadi u oyog'ida arang turar yiqilgudek bo'lib ostonadan zo'rg'a sudralib o'tdi so'ng holsizlangan erim og'ir nafas oldi va zo'r bazer shunday dedi lisa men kun bo'yi o'zimga o'zim quyidagi so'zlarni takror takror aytdim agarda men bir amallab uyimga yetib olsam hammasi yaxshi bo'ladi agar hammamizning oilamiz a'zolari yer yuzida unga juda yaxshi bo'ladigan joy mavjudligini bilsa qanday yaxshi bo'lardi uyimiz biz uchun sokin bandargoh va boshpanadir oilangizning har bir a'zosi o'zi uchun himoya va madad oladigan shunday uyni yaratishi qanchalar oliy maqsad bir prezidentning xotinida ham xuddi shunday oliy maqsad bo'lgan ayol o'z eri uchun eri faqat uning dunyosiga oilaning baxtli dunyosiga taalluqli bo'ladigan har qanday janjallardan xoli bo'lgan mustahkam uy yaratmoqchi edi shunday boshpanani bir tasavvur qilib ko'ring a bizning bolalarimiz xuddi erlarimiz kabi xonadon yaratishdagi mehnatlarimiz hosilidan bahramand bo'ladilar bir maslahatchi shunday degan edi xotirjam oilaviy muhit bola boshidan kechirishiga to'g'ri kelgan ko'ngilsizliklarni va tahlikani yumshatadi unga qiyinchiliklarni yengib o'tishiga yordam beradi biz o'z uyimizni mustahkamlash bilan mashg'ul bo'lganimizda bu farzandlarimizga beradigan yana bir afzallikdir odamning bolalik paytidagi hayotida uning uyi ahamiyati qanchalar muhim bo'lsa hayotining so'ngida ham uyi shunchalar muhimdir saraton kasalligining oxirgi bosqichini boshidan o'tkazayotgan bir odam sevimli ayolini tashlab amerikaga ko'chib borishga majbur bo'ladi u kishi amerikada malakali shifokorlarning yordamiga muhtoj edi bu paytda ayoli uydagi muhitni yanada yaxshilash va shinamlikni yaratish tashvishida yelib yugurdi siz nega uy haqida shunchalik qayg'uryapsiz degan savolga xotini quyidagicha javob bergan uy kasal odamning tuzalib ketishiga yordam beradi shuningdek kimdir o'layotganida uy oila a'zolarining bir joyda yig'ilishi uchun ham muhimdir har qanday vaziyatda ham qulay va odatiy uy sharoiti insonning jismoniy ruhiy va hatto ma'naviy holatiga ta'sir qiladi mana haqiqiy e'tiborga loyiq qurilish loyihasi uyimizni oila uchun boshpana qilish boshpana so'zining o'ziyoq odamning yuragi va qalbini xotirjam qiladi yigirma uchinchi bob dono xotin o'z oilasini mustahkamlaydi aynan shu so'zlar bilan hikmatlar kitobining o'n to'rtinchi bobi boshlanadi lekin ushbu oyatning ikkinchi qismi ham bor bu nodon xotin esa oilasini o'zi buzadi uyni buzish bu sindirish vayron qilish xarobaga aylantirish yoki yo'q qilish deganidir ayol qanday qilib o'z oilasini buzishi mumkin umuman qanday qilib ayol buzg'unchi bo'lishi mumkin ushbu savolga mening o'z tajribam ikkita javob beradi avvalambor ayol o'z harakatlari bilan haqiqiy va jiddiy zarar yetkazishi mumkin masalan g'azab nazorat ostidan chiqsa nima ishlar qilishi mumkin g'azablangan odam idish tovoqlarni otadi eshiklarni taraqlatadi mebellarni sindiradi u xuddi qoidani buzgani kabi buyumlarni ham chil parchil qiladi bundan tashqari unga shunday buzg'unchilik harakatlari kamday tuyulib u ko'ngilni yaralaydigan qalbini sindiradigan va hatto odamni o'ldiradigan so'zlarni ham aytadi metodik jamoat asoschisi jon uislining rafiqasi molli xuddi shunaqalardan ya'ni o'z uyini oilasini buzuvchi ayollardan edi jon xotiniga xat yozgan xatida u ayoliga o'nta ayb qo'ygan bu ayblar orasida erkak uyga bir piyola choyga do'stlarini taklif qila olmasligi o'z uyida u asirga aylanganligi erining har bir harakati uchun hisobot talab qilinishi uning shkafidan narsalarni o'g'irlashi ruxsatsiz erining shaxsiy xatlarini o'qishi va hujjatlarini ko'rishi xizmatkorlar bilan gaplashganda odobsiz ifodalarni qo'llashi g'iybat qilishi bor edi ayol o'z uyini buzishining yo'li shudir uyni buzishning ikkinchi yo'li bu sustkashlik hech narsa qilmaslikning o'zi kifoya biz dangasaligimiz beparvoligimiz hisoblarni to'lashni unutishimiz uyda uzoq vaqt bo'lmasligimiz ishni noaniq muddatlarga cho'zishimiz va bunga hech qaytmasligimiz bilan uyimiz poydevorini asta sekin yemirishimiz mumkin so'ngra ikkita so'z bilan ifodalash mumkin bo'lgan iboraning mavjudligi juda ko'p ya'ni televizorni juda ko'p ko'rish juda ko'p kitob o'qish magazinlarni juda ko'p aylanish juda ko'p vaqtni do'stlar bilan o'tkazish juda ko'p telefonda gaplashish va juda ko'p internetga kirish sizning yuragingiz xudo yo'llaridan yurmoqchi ekanligini men bilaman mana uning uchun ham siz ushbu kitobni o'qiyapsiz shuning uchun ham siz o'z uyingizni mustahkamlamoqchi bo'lyapsiz ana shunday istakning o'zi ham oldinga tashlangan katta qadamdir oilangiz yashayotgan joyni haqiqiy uyga aylantirish bu sizning yuragingiz istagi bo'lishi kerak o'z yashash joyini uyga aylantirmoqchi bo'lgan ayol bu yaratuvchilik jarayonini qanday qilib amalga oshirishi mumkin xudo bizning oilamiz uchun rejalashtirgan ana shunday uyni qurishda bizdan foydalanishi uchun biz nima qila olamiz dono ayol xudo belgilagan vazifalarni bajarishi kerakligini tushunadi va uyni qurish bu uning hayotidagi eng muhim ish ekanligini biladi muqaddas kitob ta'limoti dono va ahmoq ayol o'rtasidagi qarama qarshilikni aniq ko'rsatib beradi dono ayol yaratuvchi bo'lmagan har qanday kayfiyatdan yoki harakatdan o'zini olib qochadi va ana shunday harakatlar uning donoligidan darak beradi endi buni izohlab beray qizlarim katta bo'layotganlarida bog'cha yoshidan katta ayol bo'lgunlariga qadar ular o'zlarining kichkina uylarini ya'ni xonalarini qurdilar men uyni yig'ishtirayotganimda ketrin va kortni ham o'z xonalarini tartibga solardilar men chang artardim ular ham chang artardilar ularning har birida kir narsalar solinadigan savat bor edi ular o'z stolchalari ustiga chiqa oladigan va kir yuvish mashinasining tugmachasini bosa oladigan bo'lganlaridan buyon o'z kirlarini o'zlari yuvardilar narsalarini taxlab shkaflarga qo'yardilar bugungi kunda uy ishlari mening qizlarim uchun muammo emas ular bunday ishni yillab qilganlar ularning yetarlicha malakalari bor kortining hatto qo'shimcha daromadi ham bor u ham hikmatlar kitobining o'ttiz birinchi bobidagi yaxshi ayol kabi birovlarning uyini yig'ishtirib oila byudjetiga o'z hissasini qo'shyapti hattoki agar xonangizda kimdir yashasa ham siz yaratishingiz kerak bo'lgan o'z uyingiz o'z boshpanangiz bor bir kuni men to'rt qizning kashfiyotchi onasi bilan suhbatlashdim qizlarning to'rtalasi ham bir xonada uxlasharkan har bir qizning o'z kravati o'z polkalari va shkafda o'z qutilari bor edi bu narsalardagi tartib uchun ularning o'zlari javob berardilar maxsus yopishtiriladigan qog'ozlar yordamida ona xonani to'rt qismga bo'lib bergandi har bir qiz o'z hududi uchun mas'ul edi biz yo uyimizni tuzish undagi yaxshi muhitni va tartibni yaratish bilan yoki o'z buzg'unchiligimiz va beparvoligimiz bilan uni vayron qilish bilan mashg'ul bo'lamiz uyimiz oilamiz va chek daftarchalarimiz kiyim kechagimiz ki va boshqa narsalar haqida g'amxo'rlik qilishimiz juda ko'p narsadan darak beradi donolik yaratadi sizchi siz o'z uyingizni qura boshladingizmi hech qachon o'z uyini qurish yoki ya uni yangidan qurish uchun kech bo'lmaydi faqat dushmanimiz shayton bizni boshqacha o'ylashimizni xohlaydilar biz har qachon hatto bugun ham boshlashimiz mumkin mening xudoga manzur ayol guruhimning talabasi uy vazifasida shunday deb yozibdi men muqaddas kitobdan xudo kalomining o'qigan paytimda u meni fosh qildi menda darhol o'z uyimni qurish istagi paydo bo'ldi mening oilaviy hayotimda xudo tamoyillariga rioya qilish shunday tez va muhim o'zgarishlar qildiki kecha erim menga shunday dedi juda yaxshi ket sen elizabet jorjning ma'ruzalariga borayotganingdan xursandman uyingiz va oilangiz bilan bog'liq bo'lgan ishlarni xursandchilik bilan va chin dildan qilish haqidagi ijobiy qarorni qabul qilishdan boshlang yuragingizning kayfiyati juda muhim ahamiyatga ega yana bir qaror qabul qilishni unutmang o'z yaqinlaringiz uchun yaratmoqchi bo'layotgan o'sha kichkina osmon orolchani buzadigan barcha zararli odatlarni darhol tashlang har kuni uyingizni qurish uchun nimadir qiling men los angeles times gazetasidan qirqib olgan kravatni to'g'irlashning o'nta muhim sababi nomli maqolani o'qiganimdan so'ng o'z uyimni qurish uchun har kuni nimadir qila boshladim bu borada men o'zim tuzalishim kerakligini tan olaman ko'rganingizdek har kuni kravatlarni to'g'irlab qo'ya boshladim chunki birinchi sabab quyidagicha edi modomiki kravat xonangizning ancha qismini egallab turar ekan agar uning usti tartibli qilib qo'yilsa u xonaning umumiy ko'rinishi sakson foiz yaxshilanadi deb yozilgan edi yashash joyingizni tashqi va ichki tomondan qarab ko'ring uyingizning boshpanaga yanada ko'proq o'xshashi uchun sotib olinadigan ta'mirlanadigan va qo'yiladigan narsalarning ro'yxatini tuzing keyin har kuni yoki hech bo'lmaganda har haftada shu ro'yxatning bir punktini bajaring ehtimol agar xudo sizning yuragingizni o'zgartirsa uyingizdagi muhitni yaxshilay oladigan yuragingizning holatiga e'tibor qaratmoqchidirsiz masalan men sergapligimdan qutulish uchun ibodat kundaligim yordamiga murojaat qildim yigirma bir kunda yomon odatdan qutulib yaxshisiga ega bo'lish mumkinligi haqida o'qib men o men o'z sergapligimdan qutulishim mumkin deb o'yladim bu uchun menga juda ko'p vaqt oylar ketganligini qisqa qilib aytib o'taman ammo har kun va har bir harakat uyimda yerdagi oilaviy jannatimda yaxshi o'zgarishlar sodir qildi aziz ayollar sizning yuragingiz holati qanday muqaddas yozuvdagi bir oyat bizning butun hayotimizga yetadigan donolik beradi dono xotin o'z oilasini mustahkamlaydi nodon xotin esa oilasini o'zi buzadi o'z öz yuragingizni o'rganing uyingizni tekshiring siz shu ikki ayoldan qay biriga o'xshaysiz siz kuchingizni va quvvatingizni nimaga qaratmoqchisizu ularni nimaga sarflayapsiz ovqat qilayotganingizda va uyingizni yig'ishtirayotganingizda yuragingizni kuzating yana bir marta takrorlayman bu kitob o'z yuragini xudo yo'llariga solish va uni xudo donoligiga o'rgatish haqida xudo xohlagan narsani siz ham xohlashingizni bilaman xudoning da'vatiga javob bering uni tasdiqlang zero xudovandning kalomi haqiqatdir xudovandning niyati esa boqiy turadi nasldan naslga joriy bo'ladi uning dil murodi deb yoziladi muqaddas kalomning zabur sanolarida bizni yaratgan va bizni hammadan ham yaxshi biladigan xudo uyimizni qurishimizni xohlaydi u bizga bu ishda işte yordam beradi yigirma to'rtinchi bob o'z uyini kuzatadigan yurak siz masihiy bo'lgan paytlaringizning birinchi kunlarini haftalarini va oylarini eslay olasizmi mening o'sha paytdagi eng yoqimsiz xotiralarimdan biri oyoqlarimni tagimga buklab o'tirib qo'limga tushgan narsani o'qish o'z uyimga beparvoligim edi men o'qishga juda o'ch bo'lganman bu oddiy qiziqishdan ancha kuchli edi men kitob o'qiyotgan vaqtlarimda hali juda yosh bo'lgan qizlarim hech qanday nazoratsiz uyda o'z hollaricha yurishardi lekin xudoga ming shukurlar bo'lsinki masih uyimizga kirib kelganida u o'zining o'zgartiruvchilik faoliyatini amalga oshira boshladi men endigina turmushga chiqqan uy bekalari uchun muqaddas kitobni o'rganish mashg'ulotlariga bora boshladim bu Bo, mashg'ulotlar jamoatimizda chorshanba kunlari kechqurun o'tkazilar edi u yerda xudo kalomining qudratli haqiqati mening nikoh haqidagi tasavvurlarimni o'zgartirib yubordi o'sha mashg'ulotlarda uyimni va yuragimni tubdan o'zgartirgan kitobni o'rgana boshladim ana shu mashg'ulotlarga qatnab yurgan paytimda men uy ishlariga beparvo ayol ekanligimni anglab yetdim bir darsning mavzusi juda g'alati edi nega ishlash kerak mana men erim va bolalarimni unutib mehnat haqida va nega xudo mehnatni juda muhim deb hisoblashi haqida so'z ketgan joylarini topish maqsadida muqaddas kitobni sinchiklab o'rganib o'tirar edim tez orada men pushti rang markerni oldim va menga xudo uy bekasi sifatida bergan yana bir amirni belgiladim bu amir sulaymon payg'ambar kitobining o'ttiz birinchi bobida hikoya qilingan farosatli xotin tasvirida aytilgan u uy ahliga yaxshi qaraydi dangasalik qilmaydi bu so'zlarni o'qib men kutilmaganda o'zimning orom kursida o'tiradigan kunlarim tugaganligini angladim ammo men shu orom kursida yana bir oxirgi ishni qilishim kerak edi men qarash so'zining ma'nosini topish uchun jimning bir nechta ma'lumotnoma kitoblarini oldim men bu oyatda ushbu so'zdan xuddi qushlar yoki hayvonlar o'z bolalarini himoya qilish uchun uyalarini yoki inlarini tikanaklar bilan chegaraganlari kabi atrofini o'rab qo'ymoq ma'nosida qo'llanilayotganligini bildim bu so'z qarayotgan odam uchun juda aziz hisoblanmish insonlarning faol himoyasini qo'riqlashni va g'amxo'rlik qilishini anglatadi bunday qarash kuzatishni va himoya qilishni ifodalaydi o'z uy ahliga yaxshi qaraydigan ayol bu o'zining sevikli uyiga yaxshi qaraydigan ayoldir bu men uchun xudo belgilagan vazifaning yana bir jihatidir u menga o'z uyimga va uning ahliga yaxshi qarashimni buyurganini men tushundim qarash qarash so'zining ma'nosini yaxshiroq tushunish uchun ushbu so'z zaburning beshinchi bob to'rtinchi oyatida qanday qo'llanganligini ko'rib chiqaylik tong chog'i ovozimni eshitasan ey xudovand tong chog'i sening oldingda hozir bo'laman intizorlikla ko'z tutaman sen tomon ibroniy tilida ko'z tutish va kuzatish harakatlari bir so'z bilan belgilangan zaburchi ertalab xudovandga ibodat qiladi keyin esa xudo qachon uning ibodatiga javob berishini intizorlik bilan kutib kuzatuvchiga aylanadi yana kuzatmoq so'zi muqaddas kitobda qilingan ibodatga xudo javobining birinchi belgilarida xabar berish uchun kuzatib turgan odamlar haqida ham aytiladi payg'ambar elishay kormel tog'ining cho'qqisiga chiqdi yerga egilib ibodat qila boshladi so'nggi uch yarim yil davomida yerga bir tomchi ham yomg'ir tushmagan edi payg'ambar xudodan yomg'ir so'rab ibodat qildi to elishay ibodat qilguniga qadar uning xizmatkori ufqda bulut paydo bo'ldimi yoki yo'qmi xudo payg'ambarning ibodatiga javob berayotganligining aniq belgisini bilish uchun dengizga yugurib borib kelardi elishay payg'ambar xudodan yomg'irni so'rab yetti marta ibodat qildi uning xizmatkori esa to xudodan payg'ambarning iltijosiga javob kelmaguncha yetti marta qirg'oqqa borib keldi biz elishayning tirishqoqligi va sodiqligi bilan o'z uyimizni kuzatib ibodat qilishimiz kerak elishay payg'ambar barcha unga o'xshagan payg'ambarlar kabi butun hayotlari davomida o'zlari aytishgan xudo bergan va'dalarni bajarilishini kutish va kuzatish bilan band bo'lganlar biz ham xuddi shunday tirishqoqlik bilan o'z uyimizni yaratishimiz va u haqda qayg'urishimiz kerak shundagina biz xudo mehnatining o'z qismini bajarayotganligini ko'rib quvonamiz undan o'z ibodatlarimizga javob olamiz biz uning marhamatlarini u amalga oshirayotgan o'zgarishlarni ko'ramiz shunday qilib biz o'z uyimizda aniq nimani kuzatishimiz kerak ehtimol sizda ham xuddi menikiga o'xshagan ro'yxat bo'lar men uyimizdagi bexavotirlikka oila a'zolarining sog'liklariga va tozalikka qarab turadigan odamman bundan tashqari mening vazifam sarf xarajatlar kirim chiqim tejash tejaganda ham haddan ziyod tejash nimadandir voz kechish va uchma uch uç qilib bo'lsa ham ro'zg'or xarajatlariga pulni yetkazishdir men yana kiyim kechak sotib olish va uni ta'mirlash haqida kafolat muddatlari va shartnomalar tuzish haqida taom noma tuzish va ovqat tayyorlash to'g'risida ham qayg'uraman men oziq ovqatlar sotib olib omborxona va muzlatgichni to'ldirishim kerak bo'lganligi sababli ham o'z uyimdagi ichimliklar va oziq ovqatlarning sifati kaloriyasi va ko'rinishi haqida o'ylash ham mening zimmamdadir shuningdek men taqivimda belgilangan sanalarni o'tkazib yubormaslik va kerak bo'ladigan ehtiyojlarga ko'ra bilish uchun uni kuzatib turaman shu bilan men bir qatorda o'z oilamning har bir a'zosi kayfiyati va ehtiyojlarini ham hisobga olib ularni kuzatib boraman o'n sakkizinchi asrdagi voiz jonatan edvardsning xotini uyining nazoratchisi ham edi u barcha ishda xotiniga suyanardi unga to'la ishonardi mana jonatanning xotini o'z oilasini qanchalar vijdonan kuzatganiga bir misol kunlarning birida er o'z mashg'ulotlarini to'xtatib xotini soradan shunday deb so'radi pichan g'amlash vaqti yetmadimikan sora oila va uyni boshqarayotganligi mehnat qilayotganligi va o'zi uchun aziz bo'lgan narsalar haqida qayg'urayotganligi sababli u pichanni g'amlab qo'yganimga ikki hafta bo'ldi uni omborga bosib qo'yganman deb javob berdi agar siz uyingiz va oilangiz hayotini boshqarib borsangiz siz oila a'zolaringiz uchun qanchalar marhamat ko'rsatgan bo'lasiz o'z eriga yaxshi yordamchi bo'lishning qanday ajoyib imkoniyati sizning oldingizda ochiladi eringiz biron ish haqida o'ylashga ulgurmaydi siz allaqachon bu ishni do'ndirib qo'ygan bo'lasiz yigirma beshinchi bob xudo bizda o'z uyimizni boshqara olishga qodir yurakni shakllantira boshlashi uchun biz uning oldida shunday vaziyatni qanday egallashimiz mumkin xudo sizda shunday yurakni yarata boshlashi uchun siz qo'yishingiz kerak bo'lgan bir nechta qadamlar mavjud birinchi qadam xudoning o'zi bizga uyimizga yaxshi qarashimizni va erimizga yordamchi bo'lishimizni buyurganini tushunib yetishdir sulaymon payg'ambarning hikmatlar kitobi o'ttiz birinchi bobida xudo ko'nglidagi ayol u turmushga chiqqanmi yoki yo'qmi bundan qat'iy nazar uy ahliga yaxshi qaraydi dangasalik qilmaydi deydi eri unga yurakdan ishonadi hech narsaga muhtoj bo'lmaydi u eriga yomonlik emas bir umr yaxshilik qiladi jun surp sotadi xursand bo'lib o'z qo'li bilan ishlaydi savdo kemalari kabi uzoqdan nonini keltiradi qorong'uda o'rnidan turib uy ahlini ovqatlantiradi xizmatkorlariga topshiriq beradi o'ylab dala sotib oladi o'z qo'li bilan uzumzor yaratadi belini mahkam bog'lab qo'llariga quvvat beradi qilgan ishini rohatini ko'radi tunlari ham chirog'i o'chmaydi qo'lini chaxga qo'yadi barmoqlari dukni tutadi kambag'allarga qo'lini uzatadi muhtojlarga rahm qiladi uy ahli uchun qish qirovdan qo'rqmaydi chunki ular hammasi qalin kiyintirilgan o'zi uchun suzana tikadi libosi esa kimxob va shoyidandir eri yurt oqsoqollari orasida o'tiradi shahar darvozalarida tanilgan yana shoyidan kiyim tikib sotadi savdogarlarga belbog' yetkazib beradi libosi quvvat sharaf u kelajakka qarab quvonadi donolik bilan so'zlaydi mehr bilan nasihat qiladi uy ahliga yaxshi qaraydi dangasalik qilmaydi bolalari turib duo qiladi eri ham maqtaydi farosatli ayollar ko'p ammo sen hammasidan a'losan joziba aldamchi chiroy esa o'tkinchidir ammo xudodan qo'rqqan ayol ko'kka ko'tariladi mehnatining mevasini ko'rsin ishlari darvozalarda uni sharaflasin bu buyruqlar onadan erdan yoki guruh muallimidan emas balki xudodan ekanligini anglab o'zim ehtiyoj sezgan haqiqatdan hayron bo'ldim uydagi tartib intizomni boshqarish va uy ahliga yaxshi munosabatda bo'lish nimalarni o'z ichiga olishini bilganimda zimmamga xudo qo'ygan juda katta javobgarlikdan lol qolgan edim bundan tashqari xudo meni farosatli xotin bo'lishga chorlaydi shunda u uydagi vazifamga yana bitta talab qo'yadi farosatli so'zi iroda kuchini va axloqiy mukammallikni ham ko'zda tutadi lekin bu so'zning ikkinchi ma'nosi jismoniy kuch jismoniy qobiliyatlar haqida so'zlaydi hikmatlar kitobining o'ttiz birinchi bobida fazilatli ayol haqida gap ketganda bu so'zning ikkala ma'nosi ham ko'zda tutiladi bu tarif bizga ayolning jismoniy kuchi bilan bir qatorda uning mehnatsevarligini chaqqonligini epchilligini ayol o'z uy ahliga yaxshi qarashini dangasalik qilmasligini iroda kuchini va ajoyib axloqiy xususiyatlarini ham ochib beradi bunday ajoyib ayolni butun ulug'vorligi bilan qabul qilib men uning fazilatlaridagi axloqiy tomonlarga katta e'tibor berganimni jismoniy fazilatlarning ahamiyatini esa pasaytirganimni tushundim biz o'z uyimizga yaxshi qarashimizdagi mehnat bu xudo bizni farosatli xotinlar qilayotganda amalga oshiradigan rejalarining bir qismidir agar biz ana shuni yaxshi tushunib olsak to'g'ri yo'ldan boramiz ikkinchi qadam bu o'z uy ahlingizga dangasalik qilmasdan yaxshi qarashni boshlashdir kuzatmoq so'zining ma'nosini aniqlab olgach men juda bo'lmaganda o'z uyimga yaxshi qarab turish kerakligini tushunib yetdim mening barcha harakatlarim hikmatlar kitobining o'ttiz birinchi bobida aytilganlar bilan solishtirilganda hech nima emas ekan shuning uchun men aniq va qiyin qaror qabul qildim o'z uy ahlimga yaxshi qarash va dangasalik qilmaslik men keyinroq sizga vaqtni boshqarishning bir qancha foydali tamoyillari haqida aytib beraman hozir esa faqat bir narsa har soat va butun hayotimning har bir daqiqasida amal qiladigan narsa haqida aytib bermoqchiman bu tamoyil hikmatlar kitobida yozilganidek har bir mehnatdan foyda bor donolikning bu zarrachasi menga o'z uyimni yaxshiroq boshqarishimga va dangasalik qilmasligimga yordam beradi mana qanday qilib men bu tamoyilni hayotga tadbiq qila boshladim butun kun davomida men o'zimga o'zim shunday deyman liza har bir mehnatdan foyda bor ishlarni a ish b ish yoki v ish deb chiroyli boylamlarga taxlab qo'yish albatta ajoyib shuning uchun men kun bo'yi harakat qilaman menda ishlar ro'yxati va kun